Namangan viloyati hokimligi va prokuratura hamkorligida bugun yoshlar markazida yoshlarni giyohvandlikka qarshi kurashish mavzusida barcha maktab o'qituvchilari va o'quvchilar ishtirokida yig'ilish o'tkazilmoqda. Bu O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurorining birinchi o'rinbosari va Ichki ishlar vazirining birinchi o'rinbosari tomonidan 2021-yil 20-fevralda imzolangan qo'shma farmoyishga asosan Namangan viloyatining barcha tuman shaharlarida psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasi, eng avvalo yoshlarni ushbu jinoyatlarga qo'l urishini oldini olish maqsadida bir qator nazorat tadbirlari o'tkazilmoqda. Ushbu nazorat tadbirlaridan biri mana bugungi kunda yoshlar markazi binosida uyushmagan yoshlar bilan hamkorlikda psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasi, unga ruju qo'yishning salbiy oqibatlari ko'rib chiqib tahlil qilindi. Bunda prokuratura organlari va ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda yoshlarni psixotrop moddalarni noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish, kelgusida ularni mazkur noqonuniy yo'llarga aralashib qolishini oldini olish maqsadida bir qator targ'ibot va tushuntirishlar olib borildi. İctimai tarmoqdan foydalanasizmi? Ha, albatta. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarsiz tasavvur qila bo'lmaydi. Bu tarmoqlarni ham avvalo keraklisi bor, keraksizligi bor. Qaysi turlardan foydalanasiz? Asosan o'zimizga kerakli bo'lgan o'sha davlat muassasasidan, davlatga tegishli bo'lgan xabarlar, kun.uz saytlaridan va boshqa saytlardan keraklilardan foydalanishni harakat qilamiz, iloji bo'lsa. Bugungi o'tkazilgan yig'ilishdan o'zingizga qanday xulosalar oldingiz? Avvalambor bugungi o'tgan yig'ilishdan esa hamma yoshlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlar kelib chiqadigan bo'lsa, ich chekmaslik, avvalo narkotik moddalarga qarshi kurashish, ya'ni ichish, chekish, ichishga qarshi turish kerakligini va o'zimiz tengqurlarimiz va o'zimizdan kichik bo'lgan bolalarga ularga qarshi kurashish kerakligini tushuntirishga bo'lgan xulosamni oldim. 100 metr masofa saqlash, operator bilan muloqotni muntazam olib borish, pul mablag'lari